Assalomu alaykum Doniyorbek uz kanalining obunachilari. Mana bunday qo'yimiz keldi mana obunachilar ko'ringlar. Mana obunachilar. Bolasi sovliq. Onasi 4-qoringami tug'di bolasini. 4-qorin yo 5-qoringa tug'di. Mana obunachilar. Ko'ringlar mana. Jonivorni. Yeb ichishlari o'ta joyida obunachilar ko'ringlar. Maza qilib boqadigan variantidan keldi mana obunachilar. Mana obunachilar ko'ringlar. Oxirigacha kuzatib turinglar. Ikkinchi partiyamizga boladan ajragan yemga tayyor variantidan keldi obunachilar. Badani yaxshi, rohatga tayyor bo'ladigan variantidan ikkinchi partiyamizga ham qo'ylar bor obunachilar. Oxirigacha kuzatib, otangga rahmat deb like bosib, kanalga obuna bo'lib tursalar obunachilar. Ikkinchi partiyamizga boladan ajragan yemga tayyor variantidan bor obunachilar. Ko'ringlar, jonivorni. Bolasi ham qop-qorasidan mana obunachilar. Maza qilib boqaveradigan variantidan keldi mana obunachilar, ko'ringlar. Jonivor. Yelinlarni qarang, dirsillab yotibdi. Bitta bola уже to'yib yotibdi. Bolasi ham уже bir oylik kamroq bo'lib qoldi. 10 kilo, 15 kun, 20 kilo bo'lib qoldi. Bolasi ham obunachilar mana. Onasini bo'yi ham 75 ga beraveramiz obunachilar, ko'ringlar. Onasi ham kichkina qo'ymas mana. Jonivor qani. Endi esa buni obunachilar narxini 3 700 000 so'm ozgina xayri bor. Telefon qilib aloqa chiqarasizlar. 3 700 000 so'mga dastlabkisi bo'ynimizda obunachilar. Uylaringga yetib boradi. Ozgina xayri ham bor. Telefon qilaverasiz. Hech kim aytganiga sotgan emas baribir. Oxirigacha kuzatib, endi esa ikkinchi partiyalarimizni ko'rsatamiz obunachilar. Mana obunachilar 4 dona boladan ajragan variantidan keldi mana obunachilar. Mana. Qaytar baq o'rta. Mana boladan ajragan variantidan keldi 4 bosh. Toza kashtallaridan obunachilar. Mana ko'ringlar. Bitta sorisi bor, arashani bor bitta mana. Ko'ringlar, jonivor. Arashandi mana. Endi 100 ga 100 emas, 50 ga 50 arashandi mana. Obunachilar ko'ringlar. Kashtallari ham yaxshi zo'rida. Badallari ham yaxshi obunachilar ko'ringlar. Eng qizig'i buni Qur'onga boqib borsa ham bo'laveradi, tishi ham yosh, 4 tishdan obunachilar. Bolasini olib yursa ham bo'ladigan variantidan. Bitta qo'chqor qo'ysangiz qochaveradigan variantidan mana. Qur'onga boqib boraman desalaring ham bo'laveradi. Bolasini olib yursa ham bo'ladigan variantidan yosh qo'ylarimiz. Maza qilib bitta yaxshi qo'chqor bo'lsa, tug'dirib bolasini olib yuraman degan obunachilarimizda ham bo'laveradi mana. Ko'ringlar, jonivorlar haqiqiy. Yuzlari ham haligi bo'ylari ham hamma yog'i joyida, rezlari joyida variantidan mana. Qaranglar, yosh variantida. Maza qilib boqib yursa ham bo'laveradi bolasini olib. Dumba boshlari ham tikka egri dumbasidan mana obunachilar. Ko'ringlar. Badallari ham yaxshi, haligi orqan qo'ymas, yarildan 2 so'mga so'ysa ham bo'laveradi obunachilar. Mana jonivorlarni haqiqiy maza qilib boqib yuradigan variant keldi mana. Ko'ringlar. Ular narxiga kelsak obunachilar. Mana obunachilar ko'ringlar. Maza qilib boqadigan variantidan boladan ajragan mana. Dirs-dirs suti bilan turibdi mana obunachilar. Badani ham yaxshi, quruq qo'ygan qo'ymas. Buni narxiga kelsak obunachilar 3 million so'mdan bir joyga olaman degan obunachilarimizni jo'natamiz. 3,5 million, masalan 3 million 300 300 deyish kerak yo'q. 3 million so'mdan bir joyga oldim degan obunachilarimizga mana jo'nataveramiz obunachilar, ko'ringlar. Vodiy bo'ylab vohalarga kelishamiz narxini. Aslida qo'shilib qoladi. Vodiy bo'ylabga 3 million so'mdan uylaringga yetib boradi. Mana shu to'rttalarni jo'natib ber degan obunachimizga. Uni narigi bolaligimizni ham olaman, hammasini olaman degan obunachimizga ozgina xayri bor, o'tib beramiz o'sha. Beshalasini bir joyga oldim degan obunachimizga Qo'zisi mana 6 ta bo'lib boradi. Jo'natib deyishsa, kelishib qolsa. Ama ham bir joyga xayri bor. Qilib beramiz sayrini. Mana obunachilar. Haqiqiy maza qilib boqadigan variantidan keldi. Kanalga like bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib, otangga rahmat deganda otasiga ming rahmat. Video jarayonida hatto kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.